jonini otgan, tachiksam o'tirib yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, har bir istagimning chorasini topgan. Menga tosh otganga jonini otgan, tachiksam yonimda o'tirib yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Sen dinmagan bedorim, bo'shab jonimga madorim. Yalnizlik olali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Tabriklaymiz onajon, ilohim uzoq yoshlarni ko'ring deya sizga go'zal tilaklarni yo'lladim. Tinmagan bedorim, bo'shab jonimga madorim. Yalnizlik olali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Onamdir dunyoda eng xolis ko'zgu, boshqasi yolg'onlar, shirin aldamlar. Shuncha yillar yashab anglaganim shu, onamdan boshqasi oddiy odamlar. Avvalambor assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum hurmatli onajonlar. Bugun Oysha onamizning, qolaversa Zulayxoxon onamizning payg'ambarimizga ummat bo'lgan kunlari, tavallud aylomlari, tug'ilgan kunlari ekan. Barchamiz sizni chin qalbimizdan, chin yuragimizdan muborakbod etamiz. Ilohim bunday yoshlarning ko'pini ko'ring. Yuzlarga kirganda ham mana shunday oyoq ustida turmoqlikni oppa ukaga Allohim nasibu ro'z aylasin deymiz. Onajonlar, sizdan bittagina narsa so'raymiz. Sizlarni kim tabriklayapti deb o'ylaysiz? Qaysi yaqinlaringiz deb taxmin qilasiz?